avval Vietnam terma jamoasi birinchi uchrashuvda Bruno hisobda mag'lubiyatga uchratildi. Ertaga esa guruhdagi qarshi bahsda ishtirok etadi va shuning uchun ham Bunyodkorning o'yini Bunyodkor stadionida emas, balkim Jar stadioniga, Jar stadionlar o'rtasidagi masofa darhaqiqat katta emas. Hozir esa Neftchi hamda Bunyodkor jamoalari Jar stadioni maydonida saf tortishdi va endi o'zaro ko'rishib olishyapti. Jamoa sardorlari hakamlari bilan yuzlanishadi. O'yinni qaysi jamoa boshlashiga oydinlik kiritib olinadi va biroz vaqtimiz bor ekan, bahs boshlangunga qadar kering birov eslab o'taylik. Xo'sh, bugungi kunga qadar vaziyat qanday? 23-chi tur aslida 26-chi oktyabr kuni start oldi. Unda Turon Sogdiyonani qabul qildi-da, Turon raqibini yengishga muvaffaq bo'ldi, ochkolarini 3 ga ko'paytirib oldi. Turon Sogdiyonani minimal hisobda taslim etdi 1-0. O'sha kungi bahsda Qizilqum Olimpik o'rtasidagi o'yinda hisob ochilmadi. Jamoalar tur doirasida Qashqadaryoda Qarshi shahrida Bekobodning Metal turgandi. Garchi Nasaf o'z uyida raqibni qabul qilgan bo'lsa ham, Navbahor Surxon mehmoni. Odatda biz Bunyodkorda jamoa sardori sifatida Davron Ergashevni kuzatib borardik, lekin bugungi uchrashuvda hozir Neftchi jamoasi vakillari yaxshi hujum tashkil etishayotganda aynan shu haqida to'xtalmoqchi edim. Davron Ergashev odatda jamoa sardori bo'lib maydonga tushardi, lekin farg'onaliklar sharafini himoya qilmoqda. Bunyodkor dastlabki daqiqalarda bosimni kuchaytirishga harakat qilyapti. Darvoza tomon tepilgan Farov bosh hakam. Boyagi zarbani ko'ramiz, rikochet bu yerda. Balkim qo'l keldi deyish mumkin. Yo'ldoshov hozir kutilmaganda bilmadi, payqamadi o'yin tomonida raqib o'yinchisi borligini. Tez o'ynamoqchi bo'ldi-yu, lekin Rasul Yo'ldoshov shundoqqina raqibga topshirib qo'ydi. Nargi tomonda Neftchi futbolchi yana maydonga cho'zilib oldi. 1-2 marta o'mbaloq ochdi. Zarba! To'g'ri qilibdi hakam. Endi hozir nargi tomonda qo'pollikka duch kelgan bo'lsa ham futbolchining e'tirozi noo'rin. E'tiroz bilan hakamga qaramoqdi. Menimcha qo'pollik bor edi u yerda, ammo hakam to'g'ri qaror qabul qilibdi, chunki mana bu vaziyat gol bilan tugashi mumkin edi-ku. To'p bilan Neftchi jamoasi vakillari o'ynashga imkoniyat qoldirdi, hujumni davom ettirishga imkoniyat berdi hakam. Gol bo'lganda xursand bo'lib ketishardi. Bir maromda. Turopov o'chishga harakat qilmoqda, raqibdan o'tkazib oldi, to'pni ham o'zi ham nosqa o'tkazib yuboryapti. Wellington. Yo'ldoshev. Hakimov. Hakimovga nisbatan qo'pollik va qizil oldi cho'ntagidan. Firdavs Norsafarov qizil oldi cho'ntagidan. Diyor Turopovni maydondan chetlashtirmoqda 27-chi daqiqada. Hakim qarori to'g'ridir. Unaqa bo'lsa bu rakursda qo'pollik borligini ko'rmoqdamiz, lekin qay darajada? Kamida sariq borligi aniq bu rakursda. Oyoqlarning to'qnashuvi. Lekin bizdan ko'ra yaxshiroq holatda edi Firdavs Norsafarov vaziyatga baho berish uchun. Va bilasizmi, endi aytmoqchi edim, men hakamning qarori 100% to'g'ri yoki noto'g'riligi haqidagi fikrga qo'shila olmasdim, chunki bitta rakursni ko'rdik va u rakursda 100% qizil ekanligiga ishonch hosil qilish qiyin. Qaror o'zgarmadi adashmasam. Ha, Turopovga nisbatan qaror o'zgarmadi, o'sha-o'shaligicha qoldi. Turgan joydan pas beradigan odatlari bor, yangicha qulay paslarni amalga oshira oladi. Ivanovich, yaxshi pas, zarba! Nazarov! Vladimir Nazarov vaziyatni bartaraf etdi. Go'shirdi va adashmasam bu bahs davomidagi birinchi zarbasi. Variant bor edi, o'zi zarba berishi mumkin. Ivanovich juda yaxshi qaror qabul qildi bu yerda. Faoliyatining katta qismini paxtakorda o'tkazgan Islomiy Nomov rikoshet. Mana shunday rikoshetlar yordam berib qolishi mumkin. Zarba amalga oshirgan esa Georgiy Nikabadze edi. Bu esa Nikabadzening zarbasi, o'rtada rikoshet ham bo'ldi. Mana bular takrorlarni ko'rsatib bersa kerak.
Jarimadan topni o'yinga kiritishga imkon qoldirmadi Firdavs. Qo'shila olmayman chunki bitta rakurs orqali xulosa qilish sal qiyinroq bo'ldi. Qo'pollik esa bor edi. Ammo hakamning pozitsiyasi bizdan ancha yaxshi holatda. İkinci taymning hozir mana imkoniyat bitta zarba bilan va top darvoza to'riga borib tushmoqda. 54-chi daqiqada ochig'i menga shunday tuyuldiki, Igor Ivanovich sekin-asta burchakka ochilib kelyapti. O'zi zarbani amalga oshiradi deb o'ylagandim. Ikkiga bo'lgan Bunyodkor bosimni kuchaytiraveradigan bo'lsa, Nefchi to'liq qolishi mumkin deb. Hech qanday ofsayd yo'q, hech qanday. Va mana bu pas Rasul Yo'ldoshovga ajoyib chiqdi. Ivanovich ochildi, tezlik olishni bo'ldi. Xo'sh, markazga darvozabon to'pni qo'ldan chiqarib yuboryapti. Nefchi kamchilik bo'lib harakat qilayotgan Nefchi 58-chi daqiqada darvozani ishg'ol etdi. Sal oldiroq eslab o'tgandik, balkim kornerlar foyda keltirar, balkim burchak zarbalardan unumli foydalanib qolar. Hisobni tenglashtirmoqda. Mana qarang. Axir bir kishi ko'p-ku Bunyodkor. Qanday qilib ayni darvozabonning atrofida Nefchi vakillari ko'pchilikni tashkil etishmoqda. Birinchidan mana bu boshmi markazga uzatilayotgan to'pni ertaroq bartaraf etish kerak edi, yopish kerak edi o'sha futbolchini. Kim yo'g'iga darvozabon Sarvar Karimov. Yana bir olisdan tepilgan to'p Nazarov o'z o'rnida. Tutishga boshladi. Boyagi vaziyatni yana bir bor ko'raylikchi. Xo'sh, bu nuqtada Mirzohid G'ofurov va bilasizmi, bizga yirik planda namoyish etilmoqda. Aynan jarima maydon markazida harakatlanib turibdi. Darvoza tomon tepilgan to'p. Boyagi zarba. Marat Hamzoda emas, balkim Bilolxon. Mana bu fol. Mana bu. O'ziga o'zi so'rab oldi hozir. Sariq kartochkani. İkinci raqamdagi Usmon Ali Ismonaliyev. Abdurahmonov kelsa. Kimlardir bayram qilishni boshlashdi. Abdurahmonov Bunyodkorga qizil kartochka so'nggi paytlarda odatiy holga aylanib qolyapti. Darvoqa avvalgi uchrashuvda. Endi bu ikkinchi sariq hujumni buzyapti-yu axir, raqib ortidan kelgan holda Abdurahmonov. Biladi-ku Shohruxning o'zi sarig'i borligini. Yana hakam bilan borib tortishmoqchi bo'ldim Abdurahmonov. Ochig'i tushunmadim. Maydonda nimadir bo'lyapti u yerda. Jasur Hakimov. Jasur hozir pas bermoqda o'ng tomonga. Bunyodkor qarshi hujumga o'tyapti. To'pni so'rayotgan sherik bor. Pas va imkoniyat! Zarba! Gol! Bunyodkor oxirgi lahzalarda balki bu g'alaba golidir. Sariq kartochka bersa beraversin. Bu gol uchun sariq kartochkadi. Bilasizmi, mana shu xo'sh. Hakimov qanotga vaqtini, mana Usmon Ali Ismonali vaqtida to'pdan qutulib, lekin mana bu pas ham ajoyib bo'ldi. Va darvozabonga qarama-qarshi yo'nalishni kutgandim, ammo bu yerda to'p o'tkazib yuborishida darvozabon nima qilsin deyishingiz mumkin, lekin yaqin burchakdan to'p o'tkazyapti-da. Uning ham aybi bor. Oyog'i bilan qaytarsa bo'lardi. Oyoqni tashlashga biroz kechikdi. Kuber. Menimcha bu g'alaba. Yana ham bilmadim.
penalti belgilash kerak bo'lsa, hozir gol bekor bo'ladi. Ochiq hozirgi takroriy lafhada men qo'l bilan o'ynaldimmi yoki yo'qmi, buni payqamadim. Birinchidan, ikkinchidan jarima maydoni ichidami, tashqarisidami? Chegara xo'sh mana bu yerda. Lekin ichkarida ekan. Qo'lini olib qochishga harakat qildi. Bu yog'i birinchi taniga tegdi shekilli. Birinchi taniga keyin qo'lga tegdi shekilli va qo'lini olib qochishga harakat qilyapti bu yerda. Hakamning fikriga men qo'shilaman mana shu lahzada. Boya esingizdami? Mirzo Tohirov bilan bo'lgan yuzaga kelgan vaziyat. Mana o'shanda ham top qo'lga tegkandi, lekin tanaga yopishtirib turilgandi, qo'l bermadi-ku o'shanda. Bu yerda ham hozir iloji boricha maksimal tarzda futbolchi qo'lini olib qochishga harakat qildi. Va adashmasam tanaga birinchi top tegib, keyin qo'lga tegdi. Va mana shu holatda men hakamni qo'llab-quvvatlagan bo'lardim. O'yin tugadi qadrli do'stlar. 2-1 bu yakuniy hisob bo'lib chiqdi alal oqibat va Bunyodkor ochkolar sonini 3 tiga ko'paytiryapti. 31 taga yetkazib oldi Bunyodkor. Bu borada Bunyodkor Surxon bilan tenglashib oldi. Eslatib o'taman, Surxon bu turda Navbahorga imkoniyatni boy berib bo'lgandi.